Menga eng yoqadigan narsani aytaymi? Kango. Kango. Ne kango? Kango. Ochib ko'ramiz. Ochish ham oson. Juda ham zo'r. Voy. Xullas. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi, oxirgi beshinchisi. Bu kango жвачки, ya'ni saqqichlarimiz Toshkent shahri, Mirobod tumani, Yangi Qo'yliq ko'chasi, 40-uyda ishlab chiqariladi. Endi buni ochib ko'ramiz. Mana kattagina hajmi ham. Kango mahsuloti. Mana to'rtta bittasi esa og'zimda. Har bittasining hajmi katta. Mana muz tushib ketdi. Bu kango жвачкimiz, saqishimiz hamyonbop va sifatli. Buni do'konlarda 1000 so'mga sotib olishingiz mumkin.